Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Coder. Bugun bize HTML'da image div span taglarini o'tamiz. Unga qo'shilib CSS ham o'tamiz. Bitta fayl ochib olamiz. Index html. Yana bitta fayl ochib olamiz endi. Yangi style css. Endi biz buni ikkalasini bir-biriga ulab olishimiz kerak. Buning uchun biz mana title tagidan keyin yozamiz link deymizda nuqta bu qilamizda mana ulab oldik. Endi boshlaymiz darsni. Birinchi tagimiz a tagi. Biza a tagida link qo'ysak bo'ladi. Biza a tagiga xohlaganligimizni qo'ysak bo'ladi. Masalan, deylik hozir mana asl media. Asl medianing linkini qo'ysak bo'ladi. Mana keyin bunga yozsak bo'ladi. Masalan, yozamiz asl media. Hozir biz bu kodni birga ishlatib ko'ramiz. Sizlar bilan birga bu kodimizni ishlatib ko'ramiz. Mana chiqdi asl media. Biz buni ustiga bossak ko'rayotganinglardek hozir internet uncha yaxshi ishlamayapti. Asl mediaga otib yubordi mana. Hozir asl mediada bu. internet yaxshi ishlamayapti hozir. Mana asl medianing ustiga bossak mana asl media saytiga otib yubordi. Lekin ko'rayotgan bo'lsanglar boyagiga kirmayapti. Boyagining ichida otib yubordi buni. Bizga alohida ochish kerak, yangi mana. Dokument turishi kerak. Plus mana bu yerda asl media turishi kerak. Biz buning uchun kodni mana bu tarafiga qo'shamiz. Target qo'shamizda pastki chiziqcha blank qo'shsak mana hozir ishlatib ko'ramiz. Mana ko'rayotganinglardek dokument ham turibdi, plus asl media ham turibdi. Tagi shunaqa. Xohlaganliginglarni qo'ysanglar bo'ladi. Dokumentni o'zgartirib qo'yamiz. Keng o'tadigan tagimiz image tagida biz rasm qo'ysak bo'ladi. Xohlagan rasmimizni. Mana
Chrome'ga kiramiz, Google'ga. Bu yerdan rasm qidiramiz. Masalan, deylik, she'rlar rasmini qidiraylik. Mana shuncha rasm chiqyapti. Orasidan bittasini tanlaysizlar. Mishkani 10 tarafini bossanglar, kopirovat uriti kartinki turibdi. Mana shuni ustiga bitta bosamiz. U kopirovat bo'ldi. Kodimizga qaytamizda imageni mana shu circle degan joyga qo'sh tirnoqning ichida o'shani qo'yamiz. Mana qo'ydik. Boy kopirovat qilganimizni endi buni ishlatib ko'ramiz. Mana ko'rayotganinglardek mana rasm turibdi. Endi rasm katta kichikligini hammadan yana o'zgartirib yuborsak bo'ladi. Mana width'si ko'p odam bilsa kerak, bu rasmni eni deylik, mana 400 piksel beraveramizda width'ga. Ammo heights bu rasmni bo'yi bo'ladi. Bo'yiga 300 bersa yaxshi bo'lsa kerak. Ishlatib ko'ramiz mana. Mana. Keyin biz bunga sal bersa ham bo'ladi. Uni sal keyinroq hozir ko'rsataman. Ungacha ko'rib o'tamiz. Boshqa tegiladi. Mana bu mana shu anaqa bo'ladi. Imagedagi. Link uzun-da, shuning uchun shunaqa bo'lib qoldi. Keyingi o'tadiganimiz divdagi bo'ladi. Divdagi qutidagi gapda, quti, bo'sh quti, deylik, korobka. Mana masalan, hozir mashinalar hammasini divga uramiz mana. Ctrl X qilamiz-da, mana div ochamiz bitta. Div ichiga tashlaymiz. Yana hammadan yozsa bo'ladi. Div deymiz-da. Background color. Background color bu orqa fonga rasm berish. Bu yerda xohlagan rasmlarni berib ketsanglar bo'ladi. Masalan, red. Mana biz red berib ketdik. Endi buni ishlatib ko'ramiz. Mana red turibdi. Keyin berishimiz mumkin. Div ichidan text align. Mana ko'rib turibsizlar, chiqyapti. Center qilamiz-da. Mana o'rtaga o'tdi narsalarimiz. Asosan text align centerda rasmlarni o'rtaga qimlatishmaydi. Asosan yozuvlar. Text alignda. Keyin o'tadigan anaqamiz, tegimiz span. Span tegi hozir men sizlarga o'rgataman nimaligini. Mana P ochib olamiz. Lorem on bu sizga so'zlar chiqarib beradi ketma-ketlikda. Ma'nosi bir-biriga tushmagan, lekin tarjima qilsa bo'ladi bu so'zlarni. Ma'nosi bir-biriga tushmaydi. Keyin mana bunga biza alohida rang bermoqchimizda tekstga. Biza P ga bera olmaymiz. P ga bersa hammasi bo'lib ketadi. Shuning uchun shuni belgilab olamizda. Qirqib turib mana span ichidan yozamiz. Yozib ketdik. Bunga narsa bersangiz bo'ladi mana. Span. Masalan, color beramiz. Color bu tekstni o'ziga rang berish. Background color bu orqa fonga rang berish. Masalan, bunga beramiz blue. Ko'k rang berdik. Mana tekstimiz shu ajratib qo'ygan joyimizdan chiqib kelyapti. Anaqa berdik. Orqa fonda tekst o'ziga color berdik.
Mana bu yerda E'ni o'ziga ham berorsa bo'ladi. E'dan alohida yozamiz. Deymiz. Color. Colorga beramiz. Deyli bunga ham mana blue beroraylik. Mana o'zgardi. Buni o'zgartirsa ham bo'ladi blue'ning o'rniga. Deyli white. Oq. Mana oq bo'ldi. Bugungi o'rganadigan narsalarimiz shu edi. Mana style'da ulash ko'rgan bo'lsanglar, xuddi mendek ulasanglar ham bo'ladi. O'shanisi qulayroq menimcha. Yozib ketayotganinglarda mana yozyapman, divdan keyin mana bunaqa ho's ochyapman. Xuddi shunaqa yozmasanglar, kodinglar ishlamaydi. Xuddi shunaqa yozishinglar kerak. Bugungi darsimiz tugadi. Kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa, men xursandman.